haqiqatni aytish har doim ham lozim bo'lmasligi mumkin, lekin haqiqat uchun pul berilsa-chi? Assalomu alaykum. Siz xizmat doirasidan tashqaridasiz. Bu yerda hamma narsa bo'lishi mumkin, faqat axloq doirasida. Biz boshladik. Oilada rahbarman deya olasizmi? To'g'risini aytsam, meni keragim ham yo'q bo'lib qoldi deb o'ylayman. Dilemma bizada. Men umuman ishonmayman. Meni eng yaqin do'stim bu meni ayolim. Javob aslida qabul qilinmadi. Jahir Jamshidovich, oilada namunali otaman deya olasizmi? O'ta erkin, doim dangal gapiradigan, o'z qadrini biladigan, salbiy rollar bilan sevimli aktyorimizga aylangan Javohir Jamshidovich haqiqat detektori kursida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada. Hayajonlanmayapsiz? Hayajonlanyapman, albatta. Aha, bugun mana shu nuqtada maksimal darajada haqiqat so'zlanishi kerak. Aks holda, demak, qarshingizda o'tirgan go'zal ikki xonim yolg'onni darrov payqashadi va qolaversa, tajriba davomida ularni aldolgan erkak bo'lmagan, lekin siz professional aktyorsiz. Lekin professional aktyor bo'lganim bo'lsa ham hech qachon yolg'on gapirishni yomon ko'raman. Umuman yolg'on gapirmayman deb o'ylayman. Lekin har doim ham haqiqat yoqavermaydi ko'pchilikka. Albatta, lekin agar bu obyektiv bir qanaqadir bo'lsa, bu yoqadi. Aha. Psixolog va psixoterapevtlarimizdan ikki og'iz Javohir Jamshidovich haqida gapirsangiz, tashqaridan qanday inson va o'ta dangalliklardan siz hayajonlanmayapsizmi? Yo'q, albatta. Eng birinchi o'rinda Javohir akani shu narsani e'tiborga olishimiz kerakki, juda ham dangal, haqiqatdan bekorga ham aynan salbiy rollarni juda ham maromiga yetkazib o'ynamaydilar, lekin aslida ichlarini ochib ko'radigan bo'lsak, qalblari juda ham yumshoq. Ichlaridan o'zlarini shunaqangi yumshoq qalblarini mana shu qattiq salbiy rollar bilan bekitishga harakat qiladilar. Drive va noodatiy stil sizga mos, siz buni ko'rsata olasiz. Buni hattoki jestlarizda ham ko'rish mumkin. Nigohingizda ham xuddi shunday ko'rish mumkin. Целом классный мужчина. Ага. Yoqdimi? Yoqdi. Haqiqat detektori moslamasi sizni haqiqat yoki yolg'on gapirayotganingizni aniqlay oladi va qolaversa, bizda har bir, demak, javob uchun mukofot puli ham belgilangan. Demak, siz bilan biz ijodingiz, do'stlaringiz, oilangiz, afsuslaringiz va qolaversa, yana bir qator muhim bo'lgan savollarga javob olamiz. Har ikki savolga to'g'ri javob bersangiz, demak, psixologlarimiz, psixoterapevtlarimiz javobingizdan qoniqishsa, 1 milliondan javob uchun pul mukofoti belgilangan. Agar tayyor bo'lsangiz, biz, demak, xizmat doirasidan tashqarida Javohir Jamshidovichning haqiqatlarini oshkor etishga harakat qilamiz. Bir vaqtlar ijtimoiy tarmoqlarda kino ijodkorlarining aktyorlardan ko'ra boshqa foydalanish mumkin bo'lgan atributlariga kattaroq mablag' ajratishlari haqidagi tanqidiy fikringiz keng ommalashib ketgan. Yodingizdami? Nima to'g'risi edi? Eşek bakuvchisi. Ha, eşek doğrusu. Aha. Albatta, bu o'sha hozirgacha, endi hozir azgina o'zgardi vaziyat. O'zgardimi? O'zgardi. Aha. Yaxshi bo'lyapti. Bu yog'i xudo xolasa. Lekin o'sha paytda shunaqa bor edi. Demak, birinchi savolim ijodingiz bilan bog'liq. Biz bilamizki, o'zbek kinosida eng baland, demak, gonorar talab etuvchi va rayderlari ro'yxati juda uzun bo'lgan aktyorsiz.
kunlik gonoraringiz? Kunlik gonorarim 10 million so'mdan boshlanadi. Eng balani? Eng balani 12,5 million, 13 million. Bu O'zbekistonda? O'zbekistonda albatta. Xorijdachi? Xorijda 5000. 5000 kunlik. Albatta. Aha, tushunarli. Javob qoniqarli bo'lsa, men davom etishim mumkin bo'ladi. Hozircha mana yurak yurishini kuzatyapsiz. Aslida hozirgi holatlari qanday? Mehmonimiz. Hozirgi holatda aynan yurak yurishlarini, nafas olish soniga qarab biroz ko'rsatkichlar o'zgarganini ko'rishimiz mumkin. Men tushunishim bo'yicha etib o'tilgan sonlar biroz o'zgarib turadi. Tushunishim bo'yicha. Albatta, albatta, har doim. Aniq konkret sonlar aytilmadi bu yerda. Odamiga qarab deydi-yu, bizda shunaqa. Tushunarli. Davom etamiz. Xorij filmlarida suratga tushgansiz. Bu demak sizni tanlashlarida nima deb o'ylaysiz? Familiya ham? Yo'q, familiya umuman o'ynamaydi. Tanish bilishchilik? Hech qachon tanish bilishchilik ham o'ynamaydi. Faqat video sinov. O'sha video sinovni yuborishadi, rolni yuborishadi. O'shanga qarab keyin biz o'sha telefonimizga o'sha proba deydi, epizodni berishadi. O'sha epizodni o'yna berish kerak bo'ldi, o'shani yuboriladi. Keyin agar biz o'sha anaqadan o'tsak, xudsovetdan o'tsak, keyin olinadi. Aha. Birinchi xorij maydonida, demak, suratga olingan film bu. Adashmasam, Boba bu. Albatta. Va unga tanish bilishlik bo'lmagan. Hech qachon menga Zokirov familiyasi bu yerda birinchi planga olinmagan. Yo'q, o'ynalmagan. Hattoki Muhammad Iso Abdulxayrov ham u rolga anaqa bergan, proba bergan. Keyin menga aytishganki, Iso kelganda oldimga aytganki, Javoh, ko'proq ovqat yegin, ovqat yeyishing kerak ekan. Postoyanni bitta ishtonda yurayotgansan o'tdi, deb qoldi. Aha. Shunaqami dedim-de, bir oy har kuni tosh ko'targanmiz. Va o'tda ham kinosinov bo'lgan. Endi o'tda Italiya va Fransiya prodyuserlari aynan meni tanlashgan. Qancha gonorar olgansiz agar sir bo'lmasa? Birinchi marta hayotimda 1000 dollar gonorar olganman o'sha payt. 1000 dollar. 1000 dollar. Ijod bo'yicha demak, biz o'zimizni qiziqtirgan savolga javob oldik. Xo'sh, psixolog, psixoterapevtlarimizni javob qoniqtirdimi? Sizni hayron qoldiraman, lekin ha, javob bizni qoniqtirdi. Javob qoniqarli va bu degani olqishlar bilan mehmonimizni qo'llab-quvvatlashimiz mumkin. Xo'sh, do'stlik mavzusida gaplashmoqchimiz. Do'stlikka ishonasizmi? Albatta. Do'stlaringiz ko'p bo'lganmi? Endi oldin do'stlarim juda ko'p bo'lardi o'sha yosh paytlarimda. Keyin kamayib, mana hozir juda kam do'stlarim qolgan. Nima bilan bog'laysiz buni? Men o'ylaymanki, odam o'zi hayot o'sha mobaynida agar sizni haqiqiy do'stingiz bo'lsa, o'sha yaxshi kuningizda ham, yomon kuningizda ham birga bo'ladi. Uni chaqirish kerak emas, unga murojaat ham qilish kerak emas, o'zi keladi. Shunaqa do'stlardan bir ikkitasi bor. Bo'ldi, boshqa yo'q. Endi meni eng yaqin do'stim bu meni ayolim Shahrizod G'ulomova. Aha, mana do'st uchun talablarni sanab o'tdingiz. Siz o'zingiz qanday do'stsiz? Men ham yaxshi do'st bo'lishga harakat qilaman har doim, lekin oldinga qaraganda hozir yaxshiroq do'stman deb o'ylayman. Tohir Sodiqov. Bir vaqtlar ko'pchilikka ma'lum sizni haqiqiy do'stingiz bo'lgan bu taniqli ijod. Hozirgacha ham do'stim. O'rtada hech qanday nizolar, kelishmovchiliklar, hech qanaqa Tohir bilan nizolarimiz yo'q. Aha. Bir-birimizni ko'rganimizda kulib, quchoqlab juda xursand bo'lib bir-birimizni ko'rsa. Chunki bizni bir-birimizga hech qanaqa g'ayriligimiz yo'q.
Aha. Qanaqa qayrli bo'lishi mumkin? Lekin yana bir savol tug'iladi bundan keyin. Bolalar guruhidan nima uchun ketgansiz yoki Moskvaga, aha, VGIK-ga, Всесоюзный государственный институт кинематографияга o'sha yerda o'qish jarayoni bo'lgan, o'sha o'qish boshlanganda oyim bilan odam etishgan, o'qishga borasan deyishgan, lekin men juda yig'laganman, xolamaganman, etishgan, keyin rahmat deysan o'g'lim deyishgan. Mana shu kunlarga yetib keldim. Men ularga rahmat demoqchiman. Nima uchun unda bolalar guruhiga qaytmadingiz? Endi bilasizmi, ikkita kalla, katta kalla bitta qozonda qaynamaydi deyishadi. Shu gap keyin Toqiram o'zini ishini a'lo darajada bajarib kelyapti. Shuning uchun meni keragimam yo'q bo'lib qoldi deb o'ylayman. Ko'plik mavzusida biz javoblarni qabul qildik. Xo'sh, xonimlarimiz qabul qilinadimi yoki qabul qilinadi. Qoniqarli, chunki ko'z nigohlari hammasini aytib turdi. Eslaganlarni avval 1-chi toifaga, 2-chi va 3-chi toifaga qaraganlari va bir joyda kulimsirab qo'yganlari ozgina 50-50. Aha. Degan fikr bildiraman, lekin u yerda ayollari to'g'risida gapirdilar, do'stlari emas. Meni yana bir do'stlik mavzusida demak o'ylantirgan javob, hech qachon Tohir Sodiqov bilan hech qanday kelishmovchilik nizo bo'lmagan. Yo'q, bir bo'lgan. Aha. Men xafa bo'lib qolganman do'stimga. Aha. Endi shu konsert bo'yicha biz konsert berganmiz va o'sha konsert bo'yicha kelishmovchilarimiz bo'lgan. Chunki konsertda tayyorgarlik yomon bo'lgan. Tayyorgarlik yomon bo'lganda keyin etdi sana aniq IB mamnaqa bo'ldi. Biz o'sha yangi o'sha birinchi Humo Arena dagi konsertda o'sha texnik texnicheskiy nepalatkalar bo'lganini menga to'nkib yubordi do'stim. Keyin biz ozgina xapalashib qolganmiz. Aha. Demak, aslida siz o'rtangizda nizo bo'lgan ekanda. Bo'lgan, bo'lgan. Javob qabul qilindimi? Javob aslida qabul qilinmadi. Chunki birinchi o'rinda do'stlar haqida gapirganingizda men shu narsani sezdimki, do'stlardan juda ham ko'p kuygansiz. Albatta. To'g'ri, aynan Tohir Sodiqov bilan muammoga keladigan bo'lsak, bu muammo sizni yodingizdan chiqqan, lekin o'sha vaqt uchun bu sizga og'riqli nuqta bo'lib qolgan. Mana qayta so'raganimizdan keyin siz keyingini tan oldingiz. Shu sababli men javob qoniqarli emas, qabul qilinmadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Nafasni rostlaymiz. Xo'p. Va davom ettiramiz. Keyingi mavzuyimiz oila bilan bog'liq. Javohir Jamshidovich, siz qanday otasiz? Oilada farzandlaringizga namunali otaman deya olasizmi? To'g'risini aytsam, namunali ota namunali emasman deb o'ylayman. Chunki birinchidan sigaret chekaman. O'g'limga, kichkina o'g'limga juda yoqmaydi bu. Aha. Juda mana hozirgi yoshligi 5 ketamanki aytishadiki, kichkina o'g'lim aytadiki, "Men katta bo'lsam sigaret chekmayman, ichmayman" deydi. Va shu taraflama namuna bo'la olmayapman deb o'ylayman. Lekin qanaqadir odamiylik xislatlari, birovni xafa qilmaslik, birovdan ranjimaslik, umuman qanaqadir oddiy hayotiy narsalarga ko'rsatishni yaxshi ko'raman. Lekin men bitta narsaga amin bo'ldimki, bolalarni tarbiya qilish kerak emas ekan. Odam o'zini tarbiya qilish kerak ekan. O'zingizni tarbiya qilsangiz, o'sha bola albatta sizga qaraydi. Siz unga namunasiz. Ana endi asosiy savolga o'tamiz. Xo'p. Farzandlaringiz haqida gaplashdik. Sizchalik sho'xmi, erkatoymi va biz bilamizki, siz bolaligingizda juda sho'x bo'lgansiz. Yo'q, manchalik sho'x emas. Sizchalik emas. Xudo saqlasin, albatta. Manchalik sho'x emas. Mendek bo'lishdan Xudo asrasin dedingiz farzandlaringizni. Yoshligim, endi yoshligim paytida juda Gavhar opamizni qattiq qiynagansiz. Juda ham.
nimalardan afsusdasiz va mana shu sho'xlik oqibatida bizni jamoamiz vakillari aniqlashdiki, qayerdadir bilmadim, onangiz ayrim paytlarda demak kelishmovchiliklar ham bo'lgan degan fikrni bildirib o'tganlarini eshitishdi. Nimalar bo'lgan? Endi bizni ko'chada o'sardi. Ko'chada katta bo'lganmiz, oyimizni adamiz ertalabdan kechgacha ishda bo'lgan. Bizga vaqtlari bo'lmagan, bir xil paytda gastrollarga ketib qolishgan. Men buvim bilan qolardim va faqat ertalabdan kechgacha ko'chada shu qizlar bilan, bolalar bilan mazza qilib shu yuraverardi. Shu ko'p vaqtimni shu ko'chada o'tkazib qo'yganimni afsuslanaman. Aha. Yoshingiz ulg'aygandan keyin afsuslaringiz haqida onangiz bilan bo'lishdingizmi? Albatta, onamga onaman bilanlar buni, lekin hozir juda ham umuman 380 darajada o'zgarganman deb o'ylayman. Hozirgi yana bir savol. Qaltis savol. Xiyonatga munosabatingiz? Faqat ayol kishi xiyonat qiladi yoki erkak kishi xiyonat qiladi degan tushunchaga men umuman ishonmayman. Men o'ylaymanki, agar inson o'ziga ishonib, o'zi xiyonat qilmasa, ayoli ham hech qachon unga xiyonat qilmaydi deb o'ylayman. Negadir? Xiyonatga afsus xiyonatlar ko'p, hayotda ham bo'lib turadi, lekin xiyonat qilishni men umuman yomon ko'raman va qilmayman deb o'ylayman. Umuman? Umuman. Umuman. Javobingiz qiziq eshitildi, lekin u haqiqatmi yo'qmi degan savolga psixolog, psixoterapevt xonimlarimiz javob berishadi. Endi tasavvur qiling. Jahir Zokirov bir paytlar millionlab qizlarning sevimli, bir qanaqadir chiroyli, ko'pchilikni yoqimtoyi bo'lganlarini bilamiz. Bu javobni endi solishtirishimiz mumkin. Hozir ham yoqimtoylardan biri deb o'ylayman. Rahmat. Chunki bu ko'rinib turadi, energetikasi ham bilinib turadi. Javob qoniqarli emas. Nimaga? Negadir oxirida kulib qo'ydingizda, shunday deb o'ylayman deb o'zingiz ham shubha bilan. Yo'q, endi men umuman maqtanishni yomon ko'raman. Bu narsa shunaqa bir pinxona, shunaqa bir jiddiy narsaki, men o'ylaymanki, har bir insonni ichida bo'lishi shart deb o'ylayman. O'shaning uchun bu narsalar bilan maqtanishni yomon ko'raman. Xo'p, ana endi keyingi savolga o'tamiz. Elimni suygan, tanigan Ruslan Sharipov haqida gap boradi. Bu inson bilan munosabatlaringiz qanday edi? Ruslan bilan munosabatlarimiz juda ham yaqin edi. Ruslan hech qachon men bir narsani aytib o'taman, har doim birinchi o'sha bolalarga o'sha Luizammamkida o'tirganimizda Ruslan bo'lgan va kichkina amakimga aytganmanki, meni guruhga olinglar. Avlod degan guruh bo'lardi. O'shatga olmaganlar, sen kichisan, sen oldin gitarada taqa chalishni o'rgangan, undoq degan deb meni qo'ylimni ranjitganlar juda ham qattiq. Va juda qattiq ranjiganman va yig'laganman. O'sha paytda Ruslan Sharipov menga yordam bergan. Aytganki, "Ke, yig'lama. Sen bilan bitta guruh qilamiz. O'rtoqlaring bormi?" degan. Aha. Va shu yaxshiligini umrini oxirgacha men unutmaganman. Va qanaqa darajada bo'lmasin, Ruslan har doim u bilan biz muloqotda edik. Oxirgacha. Oxirigacha. Ommaviy axborot vositalarida Ruslan Sharipov umrining so'nggi yillarida u darajada havas qilgudek kunlarni boshdan o'tkazmadi deyishdi sizga. Demak, aniq savolga o'tadigan bo'lsak, Ruslan Sharipovga umrining so'nggi kunlarida ma'naviy yoki moddiy yordam berganmisiz? Albatta berganman. Ma'naviy va hattoki o'sha uni orzusi, Xalqlar do'stligi saroyida konsert o'tkazmoqchi bo'lgan va siz aytgan nodir
yigitimiz ham yordam beraman degan faqat iltimos degan bitta o'sha o'tirishga chaqirganmiz. Bitta anaq iltimosimiz bor. Ichmasdan kelsinlar degan. Chunki yigitlar bor, o'shalar yordam berishadi unga degan. Hattoki shu narsalarga ishonib va albatta u so'zining ustidan chiqmagan va bu narsalar bo'lmadi. Lekin oxirgacha men xohlardimki Ruslan o'sha o'zini qo'shiqlarini ijro etishini va yangi qo'shiqlari ham bordi, ularni ham ijro etmoqchi bo'lgan. Lekin o'sha har tomonlama siqilib qolgan bo'lgan. Javobni qabul qilamizmi? Javobni qabul qilamiz. Javobni qabul qilamiz deyishdi va gap so'z yo'q. Ana endi oxirgi savol. Eng qaltis savol va dasturda ishtirok etishdan avval har qanday savolga javob berishga tayyorman deb, demak, ijodkorlarimizni ilhomlantirib yuborganingiz tahsinga loyiq. Har qanday rol bo'lishdan qat'iy nazar, katta gonorar berilsa, ijro etishga tayyor bo'lasizmi? Oo, yaxshi savol bo'ldi. Yo'q. Men aytganmanki, hattoki shaytonni ham o'ynab berishim mumkin. Bu anaqa muammosiz narsa. Lekin o'sha yengil tabiat, o'sha naqa bir narsalarga umuman yomon qarayman. Oxirgi yillarda Fara Tashkentskiy, demak, serialda suratga tushdingiz. Yoshlar buni sevib tomosha qilishdi va u yerda haqiqatdan ham, demak, qo'rs, urushqoq bir obrazni gavdalantirgansiz. Ana shunday rolni ijro etganlar tarixda ayollar libosi bilan sahnada ham chiqishganini ko'rganmiz. Yo'q, ayollar libosi bu unaqa emas. Aha. Bu unga kirmaydi. Aha. O'sha erkak libosini kiyib, o'shinaqa bo'lsa, u bo'lmaydi, to'g'ri kelmaydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Javob. Albatta, ikkinchi javob qoniqtirdi bizni. Gap bo'lishi mumkin emas. Qoyil. Yo'q-ku. O'tkazgan vaqtimiz siz bilan juda ham samimiy bo'ldi. Haqiqatlarni oshkor etgan javoblaringiz uchun sizga maxsus pul mukofoti belgilangan. O'sha aytganimdek, ikkita mavzudagi savollar javobi psixolog, psixoterapevtlarimizni qoniqtirdi va men xizmat doirasidan tashqarida plastik demak kartasini taqdim etaman. Hisobchilarimiz siz erishgan mablag'ni o'tkazishdi. Katta rahmat. Tashrif uchun tashakkur. Sizni ko'rganimizdan, ishtirokingizdan benihoyatda xursandmiz. Xizmat doirasidan tashqarida siz bilan vaqtimiz samarali va juda ham qiziqarli o'tdi. Mana bu qarsaklar siz uchun. Boya uxlay olmadim xayollarim uchdi sen tomon Yuragimga quloq solmadim ortiqcha rektanimdi bu jon Intizorman har lahza har on hijroningda chekkanim qondi Kirib kelgan istagan zamon yolg'izim deb meni ishondi Yolg'izimdir meni ishontirgin Erkalab sen Yolg'izimdir meni ishontirgin Erkalab sen Yaralganman sen uchun faqat gumonlardan mutlaqo Sen kundan chiqqan qo'rganda yurak
nefis barmoqlar uçmoqda şey boşlar qaboqlar Erkalab sev yolgızımdır beni inşaldırgın Erkalab sev yolgızımdır beni inşaldırgın Yolgızım deyip beni inşaldırgın Erkalab sev Yolgızım deyip beni inşaldırgın Erkalab sev Yolgızım deyip beni inşaldırgın